Ah, Peter, Gwen, meni aylanışımga bir qarang. Uhu! Men buni o'rgimchakning aylanishi deb atayman. Qoyilmaqom. O'rgimchakning aylanishi ajoyib nom. Men ham Tracy bilan bir ishlar qildik. Tanishing, Webster. Bu super kompyuter biz yo'qligimizda Tracy'ga yordam berishi mumkin. Wow! Bu jinoyatlarni ochishda yordam bera oladimi? Va dunyoni saqlab qolishda hammi? Ha, biz shunchaki ushbu soatlarni taqamiz va Webster bizga qayerda xavf borligini yetkazishi mumkin. Tracy, ishimizni ko'rsatamiz. Men Websterman. Iltimos, ismingizni ayting va men ovozingizdan sizni taniyman. Gwen, sen birinchi bo'l. Mayli. Ko'rinmas o'rgimchak. Juda yaxshi. Xo'sh, bolalar, keyingi kim? O'rgimchak odam. Iltimos, navbat bilan ayting. O'rgimchak odam. Men ham o'rgimchak odamman. Bilaman, siz ikkalangiz ham o'rgimchak odamsiz, lekin ko'pchilik sizlarni ismlaringiz orqali adashtirib yuboradi. To'g'ri. Bu muammo. Hoy, Peter, sen o'rgimchak desak-chi? Gwen ikkimiz seni shunday chaqiramiz-ku. Ha, mayli. O'rgimchak. Men qanday nom qo'ysam ekan? Ehtimol bu ism bo'lishi mumkin. Sizning kuchlaringizdan biri? Ha. Men niqoblanish kuchiga egaman. Va mening qo'limdan elektromagnitlar chiqadi. Oh, ha, senda o'rgimchak aylanishi ham bor, buni unutma. Ha, senga shu nomni bersak-chi, Spin. Bu mening harakatim nomi. Ammo biroz o'zgartirsak. Spin. Menga yoqdi. Menga ham. Biz 3 ta o'rgimchakmiz, super qahramonlar. Bundan tashqari, ajoyib jamoa. Olg'a o'rgimchak. Uhu.